Assalomu alaykum. Chorva qiziquvchilar uchun navbatdagi obyektimiz mana konteyner profillardan tom navis qurish xizmati. Vodiy svarщик ustalari. Navbatdagi obyektimiz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida bo'ldi. Eniga 14 metr, uzunligi 100 metr bo'lgan zamonaviy molxonamiz. Ana ko'rib turibsizlar. Kraskalangan holatda. Balandligi 6,5 metr. Havo aylanishga juda yaxshi, issiqlik urmaydi mollarga. Akamiz chorvadan yaxshi daromad ko'rgan ekan. Yana ham daromadini ko'paytirish uchun yangi zamonaviy molxona qurdiryapti. Xudo xohlasa barakasini bersin. Tuniga qaytishga tayyor qilib qo'ydik, Xudo xohlasa bu joyimizni. Fermalarimiz orasini 1,5 metrdan qo'ydik. Rekalarini, shadalarini 70 dan qo'yildi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Qiziq bo'lsa, ma'lumotlar berish bepul. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlar quyida nomerlar qoldiramiz. Xizmat ko'rsatish O'zbekiston bo'yicha qo'shni respublikalardan Qirg'izistonda ham xizmatlarimiz mavjud. Ko'rib turganingiz bir tekisda chiroyli, Xudo xohlasa, ustalarimiz ko'p yillik tajribali ustalar. Bundan tashqari baland-baland mini stadionlar, arkali tomlar, skladlar, katta-katta omborlarga shunaqa ustunsiz navisa qilib